barchaga assalomu alaykum azizlar, men sizlar bilan Farida Nurshboyev. Azizlar, avvalambor kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, agarda kanalimda mehmon bo'lsangiz, podpisa va like bosishni unutmanglar. Chunki bundan ham ajoyib va bundan ham qiziqarli bo'lgan men yangi videoroliklarimdan birinchi bo'lib boxabar bo'lishlaringiz uchun. Do'stlar, bugungi videoroligimiz Hazor Chashma qishlog'idagi yangi sport zali haqida bo'ladi. Marhamat, tomosha qilingiz. Mana do'stlar, hozir mana bu ajoyib sport zal ichiga hozir mana kirib boramiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, mana bu tashqarilari mana do'stlar ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, mana bunday xo'p, mashg'ulot joylari ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin, turnikdagi yugurish, xo'p, burusdagi hamma narsasi bor. Mana do'stlar ko'rishingiz mumkin, mana shunday ajoyib xo'p, tashqarisida ham bir qanday mashg'ulotlar o'tkazsangiz bo'ladi do'stlar. Mana do'stlar, hozir mana bu ajoyib sport zal, mana ko'rib turganingizdek majmuai varzishi Hoji Abdurahimov nomiga qo'yilgan ekan mana shu sport zal, mana ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, hozir ichiga kiramiz va ko'ramiz qani qanday shart-sharoitlardan boxabar bo'lamiz. Mana do'stlar, ichkarisiga mana kirib kelyapmiz asta-sekinlik bilan. Mana bu yerda albatta dushovoy komnatalari ham bor ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Hozir avval dushovoydan boshlaymiz. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mana bunday ajoyib dushovoy. Xo'p, mana bu yerga mana sochlarni yechib almashtirib olishlari uchun mana bunday ajoyib shpanellarni ham qo'yganlar, mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Mana ajoyib shovoylari ham bor ekan. Ichkariga kiramiz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, mana bunday ajoyib sport zal, mana ko'rishingiz mumkin, boshqa sportlarga, sport zallariga qaraganda bu boshqacha ekan, ya'ni kurash, dzyudo, boks sport zali ekan do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, mana shunday ajoyib sport zal qurilgan ekan. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Vazish javonni zeboy tavonni. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mana bolachalar mana xo'p shug'ullanishyapti, mana xohlagan nimasi bilan shug'ullanar ekan do'stlar. Bu sport zal albatta hozir shart-sharoitini yana tanishib o'tamiz. Mana bunday ajoyib mana yerda ko'rishingiz mumkin, gilam hamda mana bunday ajoyib xo'p machalkadan bo'lgan nima deydi bu machalka do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, bu yer albatta qonuniy ekan, har bir inson kelsa albatta o'z xo'p ota-onasining ruxsati bilan hamda o'zini sog'lig'i bilan, ya'ni doktordan sog'lom bo'lgani haqida bir qanday bir spravka hamda baga a'zo bo'lgandan keyin bir delo bilan a'zo bo'lar ekan, ya'ni bir kurashga bo'lsa kurash deb yozar ekan, ana shunday delosi bilan do'stlar xo'p kelib bemalol qatnashar ekan. Albatta bu yerda qatnashib turli xil musobaqalarga ham borib qatnashsa bo'lar ekan do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Albatta bu yer xususiy va pulaki ekan, hay nomer telefonlarini yozib qoldiraman, o'zlaringiz telefon orqali narx navosini kelishasizlar degan umiddaman do'stlar. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin, bu yerda hamma sharoit albatta bor ekan, sharoit juda ham zo'r ekan, mana ko'rishingiz mumkin, mana shunday ajoyib sport zalda mana shu akamiz ochganlar ekan. Buni 18 oktyabrda rayon hokimi kelib ochib ketganlar ekan, mana ko'rishingiz mumkin, hozirgi kunda mana ochib ishga tushiribdilar. Hay, bir haftaga 3 marta mashg'ulot bo'lar ekan do'stlar. Agarda qiziqsangiz do'stlar, marhamat, sizlar ham tashrif buyuringizlar mana shunday ajoyib chiroyli sport zalga. Bu sport zalimiz albatta o'zimizda hozirgi Hazor Chashma qishlog'ida ochilgan, mana ko'rishingiz mumkin qanday ajoyib bezaklar bilan, mana ko'rishingiz mumkin, hamma sharoitlar albatta bor ekan do'stlar.
narsa ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, mana buni ajoyib dela bilan har bir inson kelib, har bir inson mana shu dela orqali deb a'zo bo'lib, mana shu delasi bilan do'stlar o'zini mashg'ulotini o'tkazar ekan, mana ko'rishingiz mumkin, mana buni delaga agarda kurash bilan shug'ullansa kurash deb yozilar ekan, boks bilan shug'ullansa boks deb yozilar ekan. Ko'rishingiz mumkin, mana shuni dela berishar ekan do'stlar, mana shunday ajoyib dokumentalni bo'lar ekan do'stlar. Bu yerga albatta do'stlar, xo'p, trenerlar ham kelishar ekan boshqa joydan, ya'ni mashhur trenerlar har bir sohaga har xil trenerlar kelib, albatta o'rgatadi do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, sizlarni ham taklif qilamiz mana shu ajoyib sport zaliga do'stlar. Do'stlar, bu zalimizning nima deydi, uzunligi 25 12 ekan, do'stlar, ko'rishingiz mumkin, uzunligi 25, yana 12.